elitniy mahallalardan uy qidirayotganlar, Bo'ston, Huvaydo, Eshonbobo xonimga juda ham yaqin bo'lgan joyda bitta zo'r narsa topib qo'yganman. Quruvchilar, sizlar ham diqqat qilinglar, qaranglar, zo'r narsa. Xo'sh, fasadni ko'ryapsizlarmi? 31 metr fasad, ichkariga 18 uchta qursaklar bo'ladi. Bemalol 556 ekan. Sotig'i xonalar soni 5 ta, kirib yashasanglar ham bo'ladi. Endi bu yerga ko'pchilik menimcha quradi. Ichkariga kirib oldi, ko'ryapsizlar. Katta ziloniy zonalari bor. Xo'sh, bemalol kirib yashashga sharoit ham bor. Kommunikatsiyada umuman muammo yo'q. Kirib yashayman desanglar, hozir xonalarning ichini ko'rsataman sizlarga. Tayyor holatda aboylardan chiqqan ekan. Masalan, bu yoqda zal, sanuzel, bu yoqda spalni joylashgan. Ayvonlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Narxi vahshiy zo'n narxlarda chiqyapti. Narxini $305 ming deyilyapti. Kelishadigan joyi bor. Ulgurib qolinglar. Quruvchilarga yoki Huvaydodan, Bo'stondan joy qidirayotganlarga bemalol jo'natib qo'yinglar. Aloqaga chiqinglar, baraka qilamiz.